Ayollar o'tiradigan gapni qo'yishadi. Shunday ekan, yaxshi kayfiyat doim hamroh bo'lsin. Ana shuncha qo'shiqlar bilan tilaklarni bildirdik, to'g'rimi? Qo'shiqlarni ichida hamma narsa aytilgan. Много и говорить не надо, в песне все сами за себя говорят. Endi қазақшада сөйлеймін дейді. Я қазақша сөйлеймін, жаным. Why not? Ozgina o'yin kulgi qilamizmi? Yo'q, o'tiraverasizlarmi qotib? Mana yerda, mana oldi qatorlarga hojilar, hojilar o'tirib olganda orqadagilar qimirlasammi, qimirlamasammi? Uyga borsam kalta yeymanmi, so'kishishtamanmi deb o'tiribdi. Hoji onalar bitta ko'zini yumib turadi. Hoji dadalar ikkinchisini yumib turadi, mayli bilan o'ynab olaversin deydi. Eshigi oldida bayram turibdi. Bayramona kayfiyat bo'lsin. Hamma hammani o'ynashni bilgan, bilmagan taqib turib, changini chiqarib ketish kerak, bilet taqib chiqarib. Da.